Assalomu alaykum, bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan aziz obunachilar, bormisiz, omonmisiz? Azizlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan Centrum Holidays o'zining rasmiy litsenziyasiga ega bo'lgan tur firmasining rasmiy ofisida biz, azizlar. Bu yerda biz sizlarga hozir umra narxlari qanaqa bo'lyapti, гостиница masofalari, oraliq masofalari hamda taomlari qanday bo'lyapti, barchasi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tib ketishga harakat qilamiz. Buning uchun siz layk, подписка bosib, umraga bormoqchi bo'lgan yaqin aka uka opa singillaringizga videoni jo'natib qo'ying. Biz videomizni boshladik. Xo'p, azizlar, hozirgi kunda umra safarimiz 14 kundan iborat. 14 kunlik umra safarida 2 kecha 3 kunduz Madinada hamda 11 kun Makkai Mukarramada bo'linadi, azizlar. Madinada гостиница larimiz 4 yulduzli гостиница, oraliq masofasi 250 300 metr oraliq masofada bo'ladi. Makkadagi гостиница miz ham 4 yulduzli гостиница, oraliq masofasi 800-900 metr oraliq masofada bo'ladi, azizlar. Bemalol piyoda borsangiz ham bo'ladi. Undan tashqari avtobuslar ham yo'lga qo'yilgan. Avtobuslarda ham bemalol borsangiz bo'ladi, azizlar. Madinadagi гостиница mizda ikki mahal o'zbek milliy taomlari o'zbek oshpazlari tomonidan tayyorlanadi, azizlar. Makkada гостиница mizda uch mahal o'zbek milliy taomlari o'zbek oshpazlari tomonidan pishirilib olib kelinadi, azizlar. Xo'p, hozirgi kunda sayohatlarimiz va ziyoratlarimiz bo'ladigan bo'lsa, azizlar, Madinada Qiblatayn, Uhud tog'i, xurmo bog'lari hamda payg'ambarimiz ravzalariga ziyoratlar ham bor, azizlar. Undan tashqari Qur'on kitob bosmaxonalariga ham bemalol kirilsa bo'ladi. Haftada ikki mahal ishlaydi. Agar ochiq bo'lsa, bemalol kirilsa bo'ladi, azizlar. Makkada esa Sabr g'ori, Hiro g'ori, Jamorot, Mino, Muzalifa hamda qo'shimchasiga Qizil dengiz sayohati ham bor, azizlar. Bemalol ekrangingizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob olishingiz mumkin, azizlar. Xo'p, hozirgi kunda reyslarimizga keladigan bo'lsak, har hafta reyslarimiz bor. Haftani har seshanba Toshkent Jidda yo'nalishli reyslarimiz bor. Haftani har chorshanba Farg'ona Jidda yo'nalishli reyslarimiz bor, azizlar. Xo'p, 14 kunlik safar ichida sizni aeroportda kutib olib, malakali, tajribali ellikboshilarimiz hamrohligida barcha qonun qoidalari, qayerga olib borishlar, sayohatlar, ziyoratlar barchasini malakali, tajribali ellikboshilarimiz o'zlari amalga oshirishadi, azizlar. Xo'p, undan tashqari sizlar bilan qanday bog'lanamiz deydiganlarga esa biz bilan, azizlar, agar uzoqroqda bo'lsangiz, bizga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqing. Biz sizga Centrum счёт raqamlarini tashlaymiz. O'zingizga yaqin bo'lgan, qulay bo'lgan bank ofislaridan to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin. Agarda ofisimizga keladigan bo'lsangiz, ofisimiz Marg'ilonda, O'ramda joylashgan. Bemalol ofisimizga kelib, Centrum rasmiy kassalariga naqd so'mda to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin. Albatta, загран pasport esdan chiqmagan holda, azizlar. Undan tashqari, azizlar, bizni firmamiz tomonidan boradigan bo'lsangiz, bizni firmamizdan beriladigan bejik beriladi, azizlar. Sumka beriladi, kamzilcha beriladi, bo'yinbog' beriladi, avtobuslarda taqiladigan. Bularning barchasi agarda Toshkent aeroportida boradigan bo'lsangiz, Toshkent aeroportida, agar Farg'ona aeroportida boradigan bo'lsangiz, Farg'ona aeroportida beriladi, azizlar. Bemalol ekrangingizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, o'z joyingizni o'zingiz bron qilishingiz mumkin, azizlar. Undan tashqari, azizlar, hozir mavzuda eng qiziqarli joyiga keldik, azizlar. To'lovlarni aytib o'tsam, to'lovlari Toshkent Jidda yo'nalishli reysimizni to'lovlarini 1025 dollardan qilib qo'ydik. Farg'ona Jidda yo'nalishli reyslarimizni to'lovini esa 1050 dollardan qilib qo'ydik, azizlar. Bemalol ekrangingizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, o'z joyingizni o'zingiz bron qilishingiz mumkin, azizlar. Bu aytib o'tgan paketimiz standart plus paket hisoblanadi, azizlar. Agarda bugungi video съёмка miz yoqqan bo'lsa, layk, подписка bosib, umraga bormoqchi bo'lgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.